Bacham. To'rt madat yerga bu. Shuni olib kelgur, uni yechaylik. Hadi. Bu yerda hech narsa yo'q-ku. Dada, bu yerda atverka yo'q. Qanday yo'q? Bilim og'zi ichini ko'rdim, bo'm-bo'sh to'xtatib qo'ydi. Agar bor topsam, ko'zingga atverka tiqaman, tushundingmi? Yuring ishonmasangiz hech narsa yo'q. Nima bu? Og'zi yo'q-da. Qanday yo'q, ko'rmisan? Ha yo'qdi, hay. Mana shuncha atverka bor-ku. Bacham, moshin balonni almashtiramiz, tushundingmi? Sayizxonaga yangi bars balon keltirib qo'yganman, zo'ridan. Shuni olib kelgur, almashtiramiz. Dada, bu yerda balon yo'q-ku. Qanday yo'q? Bilmayman, yuring ko'ringiz yo'q. Ana balon dedi, dada yo'q-ku. Ana bunimi? Ha? Ko'rmayman-da. Dada, menga qarang. Nima mashina faqat bars balon qo'yasiz? Bars balon bacham, sifati zo'r. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan zo'r balon. Qishda ham, yozda ham odam uyaltirib qo'ymaydi. Shuning uchun faqat bars balon qo'yaman bacham. Menga qara, xaladayliga yaqtak suv qo'ygandim. Olib chiq, men ungacha balon qo'yib beraman. Ha, oldim. Tuva qildim. Xaldelik qani? Dada. O xaladelik yo'q uyda. Astagfirullah. Qanday katta narsa uyda qo'ymaydi? Rostdan dada, ishonmasangiz kelib ko'ring o'zingiz. Nima bacham? Xaladelik. Katta narsani ko'rmadingmi? Ha, yo'qdi-da o'zani. Qanday yo'q bo'lyapti? O tug'ilgandan beri yerda to'xtatdik. Bu mashindan telefon olib kel. İşi buyurish kerak, izdan o'zim yugurishim kerak buni. Dada, o mashin yo'q. Onangimga turib aqlim, astag'firullah. Endi men senga o'zim bilaman, beray.